Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, hurmatli matematika o'quvchilari. 9-chi sinf algebra darsligining 192-chi masalasi. Demak, mana shu qiynalmani ishlashimiz kerak ekan. Endi bu yerdan nima qilsak bo'ladi? Keling, ikkala tenglamani qo'shib yuboraylik. Unda nima bo'ladi? X kvadrat плюс x y плюс y квадрат тень 4 плюс минус 3 бол 1. Кейн кейн иккала тенглемани айрып жибораylik. Пастан тепадан. X квадрат минус y квадрат булар x y ге кетади. Тень минус 3 минус 4 минус 7. Демак, мына шу система келди. Bu sistemada qaraymiz. Birinchi tenglamamiz x plus y ning cos kvadratini berdi. Endi. Ikkinchi tenglamamiz bu x minus y x plus y ni beradi. Bo'lsa minus y. Endi qarang, bu cos kvadrati qatnashdimi? Demak, ikkita holati bor mana. Birinchi holat. X plus y ekimiz plus minus 1 bo'ladi-ku, har birini bir holatda ishlaymiz. X plus y ekimiz 1 bo'lsa mana bu yerga 1 bo'ladi, x minus y minus 7 ga teng bo'ladi. Endi ikkinchi holat. X plus y ekimiz minus 1 bo'lsa, mana bu minus 1 bo'ladi, x minus y ekimiz esa 7 bo'ladi. Mana bo'ldi. Endi bularning har qaysini ishlaymiz va javob topiladi. Ikkalasini qo'shib yuborsak, 2x teng 8, x teng 4. Bu yerga 4 ni olib borib, y topamiz. 4 plus y teng 1. Y teng 1 minus 4 minus 3. Bo'ldi. Ikkala tenglamani qo'shamiz. 2x teng minus 1 plus 7 bu 6. X teng 3. Bu yerga olib borib, y topamiz. 3 plus y teng minus 1. Y teng minus 1 minus 3 bu minus 4. Javob 4 minus 3. 3 minus 4. Mana bo'ldi. Xuddi shunday endi ikkinchi tenglama. Bularni ham qo'shib yuboramiz. Boshida. X kvadrat plus xy plus y kvadrat teng 25 bo'ladi. Endi ayirib yuboramiz. Tepadan pastga. X kvadrat qarang, xy lar ketadi. X kvadrat minus y kvadrat teng minus 5 bo'ladi. Bu ham qarang. Mana bu cos kvadratni beradi. X plus y kvadrati 25. Mana bu x minus y x plus y ni beradi. Teng minus 5. Endi davom qilamiz. Cos kvadrat 25 bo'lgandan keyin uning o'zi plus minus 5 bo'ladi. Demak, ikkita holat. Birinchi holat plus 5. X plus y teng 5. Qarang, bu yerga x plus y 5 bo'lsa, x minus y ekimiz minus 1 ni beradi. X minus y ekimiz minus 1. Ya'ni bu 5 bo'lsa, bu minus 1 bo'lishi kerak. Ko'paytmasi minus 5 bo'lishi uchun. Qo'shib yuborsak. 2x teng 5 plus minus 1, 4. X teng 2. Bu yerga borib y'ni topamiz. 2 plus y teng 5, y teng 3. Mana topildi. Endi ikkinchi holat. X plus y ekimiz minus 5 bo'lsa. Qaranglar, mana bu minus 5 bo'lsa, unga nimani ko'paytirsak minus 5 chiqadi javob. Albatta 1 ni. Demak, x minus y ekimiz bu holatda 1 ga teng bo'lar ekan. Qo'shib yuboramiz tenglamalarni. 2x teng minus 5 plus 1 minus 2 minus 4. X teng minus 2. Bu yapar y topamiz. Minus 2 plus y teng minus 5. Y teng minus 5 plus 2 minus 3. Javob 2, 3.
minus 2, minus 3. Endi uchinchi tenglama. Bu yerda keling minus 2 x ni chapga o'tirib yozib yuboramiz. X minus 2 teng 7. X kvadrat plus 2 x y bo'ladi chapga o'tirsak. Plus y kvadrat ham turibdi, teng 9. Ko'rib turganimizdek, birinchisi yoziladi o'zi. İkinci tenglama ise x plus y'nin kaos kvadratını veriyor. X plus y'nin kvadratı teng 9. Demek ki şimdi ne kalamız? Bu ham iki tane holat. Bu 3 ve minus 3 bo'lgan holatlar. Birinchi. X minus y ikimiz teng 7. X plus y ikimiz 3. Qo'shib yuboramiz. 2x teng 7 plus 3 10. X teng 5. Bu yerga qo'yib y'ni topamiz. 5 plus y teng 3. Y teng 3 minus 5 minus 4. İkinci holat. X minus y teng 7. X plus y endi bu sefer x plus y ikimiz bu sefer minus 3 dedi. Qo'shib yuboramiz. X teng 7 plus minus 3 bu 4. X teng 2. Bu yerga qo'yamiz. 2 plus y teng minus 3. Y teng minus 3 minus 2 bu minus 3. Javob endi uning javob. 5 minus 2 ve 2 minus 1. Şimdi ikinci, dördüncü. Ben x plus y 8. 2 x y ne? Çepte otursun. X kvadrat minus 2 x y plus y kvadrat 16 olan. Yine de dört burganımız değil. Birinci tenleme özü yazdı verdi. İkinci tenleme ise x minus y'nin kalıcı kvadratını bir tuttu. Tenleme 16 geldi. Oldu. Şimdi y kvadrat, ben bunun kvadratı 16 bulgenden ki iki defa olarak var. Plus 4 ve minus 4 bulgen. Şu kvadratlarını işleyemiz. Birinci kvadrat. X plus y'nin bulgenemek buradı. X plus y'nin 8. X minus y'nin 4. İkinci holat. X plus y y'lik o'zgarmay turadi. X plus y 8, x minus y ikimiz minus 4. Qo'shib yuboramiz. 2x teng 8 plus 4 12, x teng 6. Bu yerga qo'yib y'ni qo'yamiz. Y topamiz. 6 plus y teng 8, y teng 8 minus 6 2. İkinci tenglama. Qo'shib yuboramiz. X plus y teng minus minus 4 tane 4. 8 plus minus 4 bu minus 8 plus minus 4 bu 4 kere. X'imiz 4 kere bölü 2. Büyük yapmasak iyi bir kapanış. 2 plus 2 8 8 minus 2 bu 6. Evet cevap. 6 2 ve 2 6. Shu bilan bu masalani tugadi. Keyingi videolarda keyingi misol masalalar ishlab chiqariladi. Xayr, salomat bo'ling.